أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Assalomu alaykum muhtaram birodarlar. Bugun sizlarning e'tiboringizga yomon kishilardan saqlanish duosini havola qilamiz. Duo budur. Allohumma inna naj'aluka fi nuhurihim va na'udhu bika min shururihim. Ma'nosi: Ya Alloh, yomonlarga qarshi sening himoyangni tilayman. Ularning yomonliklaridan senga sig'inaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yomon qavmga duch kelganlarida Allohumma inna naj'aluka fi nuhurihim va na'udhu bika min shururihim derdilar. Bu duo yomon qavmning hujumlariga qalqon bo'lishi bois har mu'minga lozim bo'lgan duolardandir. Chunki mu'min va munkir doim kurashda bo'ladi. Har bir munkir mu'minga dushmanlik qilishi mumkin. Buni bilgan musulmon doimo Allohning himoyasiga sig'inib uni o'ziga qalqon qilish uchun bu muborak duoni o'qiydi. Aziz birodarlar, duoni o'qib nusratni Allohdan so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.